Yaxshilik va taqvo ishlarida o'zaro hamkorlik qilish ham kundalik ishlarimizdan biri. Alloh Qur'onda nima deydi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va ta'awanu alal birri wattaqva. Bir-biringlarga yaxshilik qilishda va taqvo qilishda yordam beringlar, hamkor bo'linglar. Men hozirgina, balki shu namozxonamiz shotda o'tirgandirlar, mana hozir bo'lgan voqea. Bir duo qiling deb bir akamiz kirdilar. Sababini so'raganimizda bir pul kerak bo'lib qolib, bir do'stlaridan, yaqinlaridan pul so'rabdilar qarzga. Shunda haligi inson qarz beribdi, mayli do'sti deb. So'ng vaqti kelganda qarz bergan inson aytibdiki, "Men Alloh uchun bergan qarzimdan kechdim" debdi. Hozir shu inson menga shu gapni gapirdilar, qalbim titrab, ko'zimga yosh keldi, bildirmadim. Hozir eshitayotgan bo'lsalar shuni biling siz. Shu gapga nimaga? Men u odam tanimayman sizga kim qarz berganini. Lekin musulmon insonni bu sifati insonni yana yashashga, yana yaxshilik qilishga undaydi. Alloh uchun kechdim shu qarzimdan debdi. Endi shu qarz olgan inson xolis kelib shu odamni haqqiga duo qilib bering deyapti. Xudo xolisa duo qilamiz. Alloh uchun qarz bergan, Alloh uchun kechgan insonni bu dunyosida ham oxiratda ham Alloh taolo mukofotini ko'paytirib bersin.